Yo'da oğlum bitta ham qolmadi. U bitta quruq. Quruq. Inayu. Haqirda suv atishadi. Bir gektar sharimiz borda. 3 gektar paxtamiz bor, bedamiz bor. Endi yo'qda suv yo'qda. Hamma yo'q qurib yotibdi. Yilda ekamiz. Kredit borda. 200 ming. Endi shunga Qobilga aytamizda, mana suv boshlig'iga. Aytdi, bolam boradi har kuni suv yo'q qaytadi, suv yo'q qaytadi. Tepalarga ham chiqib sarg'ayib ketdi, mana qurib ketdi. Taşlayırız gereken boldu. Bunun şalgı skiliyatı yok ama. Oşuncha çıkındı, akçanı qo'rotib qo'ydi. Mana 2 gektar yerga ekkanmiz shalini mana. Quriyapti, ana 30 so'tga boshlandi xudo xolasa. Suv yo'q. Navbat kelyapti, 1 soat ham tegmayapti. Mana ahvoli mana shu. Qurib bo'ldi, guyut yaxshi yonadi hozir bu shali mana. Qaysi? 15 kundan o'tdi bu suv ichmay qo'yganiga. Qurib bo'ldi. 2 gektarga ekkanmiz. 30 so'tga qurib bo'ldi mana shalini. Ko'hlamaydi bu shali endi. Tugadi. Bu yoqda ham shuni suv yo'qmaylardi, yetib kelgan mana. Guyut yaxshi yonadi mana. Bu yerda shali ham qolmadi. Tugadi ham yo'q. Quryapti hamma yo'q mana. Bo'lmardi bu. Bir yil boshlandi mana. Qurish ham yo'q. Manalarda suv yo'q mana, opon. Yonadi bu yerda o'tsa. Mana. Yonadi. Xohlaganicha. Mana shali mana. Ko'rsin mana. Moyam tugadi, buni ham yaqarsam bo'laveradi bu. O'zbekistondan suvni olib chiqyapmiz, ulgurmayapti. Bir beshamak ham suv chiqmayapti. Sotiga bajda 2 litr benzin yeyapti motor. 35 ming so'mga oldik. Mana shular shala mana, hamma shala bo'lyapti mana. Buni tutunlar yaxshi. Ha, 30 zo'rga to'g'ri qoni qurib yotibdi. O'zbekiston ham suv tashaverdi, suv ham chiqmay qolsa ahvol. O'g'lar ham shunday, suv yo'q ularda. Qup-quruq. Bemalol yuraveradi.